Hayot shunday shiddat bilan o'tayapti, vaqt esa eng katta saboq. 2020 yil sarhisobida bu haqiqatni yanada chuqurroq his qilyapmiz. Albatta, yakunlanayotgan yil butun dunyo uchun g'oyatda murakkab, tahlikali davr bo'ldi. Insoniyat tarixidagi yangi global pandemiya hanuz dolzarbligicha qolmoqda. Xalqimiz koronavirusga qarshi kurashish barobarida yana ko'plab sinovli kunlarni boshidan o'tkazdi. Joriy yilda aholi salomatligini muhofaza qilish, ijtimoiy himoya va iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, bunyodkorlik ishlarini jadal davom ettirish uchun bir necha barobar ko'proq mehnat qilishga, yangi imkoniyat va resurslarni qidirib topishga to'g'ri keldi. Muhimi, natijalarimiz har yilgidan kam emas. G'oyatda murakkab vaziyatda yurtdoshlarimiz birdamlik, hamjihatlikda buyuk qahramonliklarga qodirligini ko'rsatdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning qator farmonlariga muvofiq, mustaqilligimizning 29 yilligi arafasida turli sohalarda o'z ishini yuksak mas'uliyat bilan ado etib, jamiyatda obro'-e'tibor topib, barchaga o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh yurtdoshlarimiz faxriy unvonlar, orden va medallar bilan taqdirlangan edi. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Ko'ksaroyda bo'lib o'tgan taqdirlash marosimida davlatimiz rahbari mukofotlanganlarni tabriklab, ularga o'zining yuksak ehtiromini bildirdi. Bu yilgi pandemiya sharoitida odamlarimizning sog'lig'ini asrash uchun ushbu xayrli tadbirni biroz keyingi surishga to'g'ri keldi. Ezgulikning esa kechi yo'q. Nasib etgan ekan, mana bugun sizlar bilan yangi yil bayrami arafasida yuzma-yuz ko'rishib, didorlashib turibmiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Albatta, hammalaring bilasizlar, yil yakuni bo'layapti, yangi yil kirib kelyapti. Har bir inson qayerda yashashdan qat'iy nazar, qaysi ishda ishlashdan qat'iy nazar har kunini sarhisob qiladi. Nimalarga erishdim, nimalarga erisholmadim, nima qilishim kerak edi, nima qilishim mumkin edi degan savol hammani qiynaydi albatta. Ochiq aytsak, bu yil juda og'ir keldi. Tahlikali dunyo deganimiz 20 yil hamma davlatlar uchun, insoniyat uchun sinovli yil keldi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Albatta, janajon vatanimizda bu sinovli yilda koronavirus pandemiyasida ko'p masalalar oldimizga muammolar ko'ndalang bo'lib turdi. Shu bilan birgalikda hammalaring xabarlaring bor, Buxoro viloyati, Sirdaryo viloyati, Sardoba muammolariga duch keldik. Lekin shu muammolarga qaramasdan janajon vatanimizni sadoqatli, bag'ri keng, mehnatkash, tanti xalqimiz mardona turib berdi. Faqat oldinga olg'a bosib, albatta biz hammamiz xalqimiz oldida sinovdan o'tdik. Lekin bu sinovdan mardona bor o'tdik va bu sinovdan og'ir, vazmin, shoshilmasdan, birovga ko'z-ko'z qilmasdan, o'zimizni urf-odatlarimizni, o'zimizni buyuk tariximizni, o'zimizni ota-bobolarimizni, enalarimizni, momolarimizni bergan oq sutiga munosib bo'lib faqat mehnat qildik. Ertangi kunimizga ishonib, jonajon farzandlarimizni ko'ziga qarab, otalarimizni buyuk niyatlarini amalga oshirish bo'yicha katta harakat qildik va bu harakatlarimiz albatta bizga g'alaba olib keldi. Mana shu g'alaba bilan sizlarni tabriklayman. To'r yildi ichida bir ibora paydo bo'ldi. Janajon vatanimizda yangi O'zbekiston. Yangi O'zbekiston deganimizda nimani tasavvur qilamiz? Albatta, hamma yerlarda, hamma jabhalarda, hamma yo'nalishlarda, hamma joyda o'ziga yarasha o'zgarish bo'ldi. Lekin buni tagida nima bor? Eng katta zamin nima? Zamin shundaki odamlarimiz ertangi kunga inonib, ishonib, o'z harakatini mutlaqo boshqacha harakatda qilib, o'z intilishlarini odamlar emin erkin yashab, eminlik erkinlik havosidan to'yib bahram olib ertangi kuniga ishonch paydo bo'layapti. Ayniqsa mana o'zlaring bilasizlar, yoshlarga bo'lgan e'tiborimiz, ayollarimizga bo'lgan e'tiborimiz, nuroniylarimizga bo'lgan e'tiborimiz, buyuk tariximizga bo'lgan e'tiborimiz, buyuk jadid bobolarimizni haqiqatda bir paytlari baralla gapirolmagan jadid bobolarimizni bugun tarannum qilib elimizga, yurtimizga, yoshlarimizga yetkazyapmiz. Bu bobolarimiz butun hayot
hayotini, umrini, bilimini bugungi musaffo osmon uchun harakat qilganini, ikkinchidan yangi renessansga poydevor qolyapmiz deb baralla gapiryapmiz. Nima uchun biz birinchi renessansni shunday tahlil qilib olib kelyapmiz? Buyuk bobolarimiz o'shanday og'ir paytlarida buyuklikka intilganlari. Ikkinchi renessansda har bir buyuk bobolarimizni ham diniy ham ilmiy nuqtai nazardan qanday natijalarga erishgani. Agar shu jadid bobolarimizni ham o'sha paytida shunday qatag'on bo'lmaganda 3-chi renessans emas, bugun 4-chi renessansga poydevor qo'yardi. Nima uchun buni ishonch bilan aytayapman? Shu bobolarimiz mustaqillik uchun o'sha paytda zamin yaratganlari, o'sha paytda yozgan asarlari, qalami o'tkir, yuragidan chiqqan gaplarni butun dunyoga tarannum qilib yozishdi. Hammani qo'ldan kelganmi? Hech qachon. Ikkinchidan, biz bugun ertangi kunimizga saboq nuqtai nazardan nimalar qilishimiz kerak deganda, ana shu 3-chi renessansni poydevorini agar bugun yaratmasak, ertaga kech bo'ladi. Mana o'zlaring xabardorsizlar, biz yoshlar forumi qildik, festivallar qildik, joylarda hamma bilan uchrashdik. Bilasizlarmi, 10 ta chiqqan yoshdan 8 ta bergan savoli hayotiy. Agar o'shularga biz haqiqatda joylardagi rahbarlar e'tibor bersak, xato kamroq bo'ladi. Mana oynay jahonda ko'rdilaring. Men 14 martda birinchi o'sha kasalliklar aniqlangan kuni 15 kuni murojaat bilan chiqqanimda men bitta gap aytdim. Xudo xolasa shukrlar keladi. Biz koronavirusdan bundan ham qudratli bo'lib chiqamiz deb aytdim. Qudratli bo'lib chiqqanimizga ilohim ko'z tegmasin. Alohida sizlarni oldlaringda, butun xalqimizni oldida, yana bir marta shifokorlarimizga, ularni ko'p vakillari o'tiribdi. Ularga xalqimiz nomidan, o'zim nomidan qahramonliklari uchun yana bir marta ta'zim demoqchiman. Albatta birinchi kunlari juda og'ir bo'ldi. Sarosimaga tushib qolmadik. Albatta yo'qotishlar bo'ldi. Bir-birovimizga mehrimiz, qadrimiz oshdi. Bironta davlatni na tibbiyot, na iqtisodiyot bo'yicha tajribasi yo'q edi. Qanday qilish kerak edi? Hammasini inobatga olib, biz iqtisodiyotimizni ochishga majbur bo'ldik. Tasavvur qilinglar, o'shanda iqtisodiyotimizni ochmaganimizda natijalarga erisha olarmidik bugun? Hech qachon. Ertaga xalq deputatlarimizga, mana shu oliy majlislarimizga, joylardagi deputatlarimizga murojaat qabul qilamiz. Erda ham hamma narsalarni tahlili, birovga ko'z qilish uchun emas, mana yil yakuni Xudoga shukr, o'tgan 19 yildan ham kam bo'lgan yo'q. Hamma sohalarimiz bo'yicha, iqtisodiyotimiz bo'yicha ham o'zlaring ko'rdilaring, qo'limizga qalam olib, har bitta jabhalarda, mana shu joylarda selektorlar o'tkazib, har kunimizni tahlil qilib, xatomiz nimada? Ertangi kunimizga nima qilishimiz kerak deb qo'limiz bilan iqtisodiyotni barqarorligini rivojlantirish bo'yicha ish olib borganimiz natijasida eksportimiz ham Xudoga ming qalla shukr boshqa yillarga nisbatan kam bo'lmadi. Albatta bizga bog'liq bo'lmagan mana shu muammolar paydo bo'ldi. Biz ochiq, biz boshqa davlatlar yopiq. Shunga qaramasdan dunyo hamjamiyati bilan hamkorligimiz, o'zlaring ko'rdilaring, ko'p sohalar bo'yicha mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotida bizni qilgan birinchi 4 yilimizdagi inson huquqlari bo'yicha harakatlarimiz, diniy erkinlik, umuman boshqa natijalarimiz bo'yicha ham dunyo hamjamiyati tan olayaptiki, O'zbekistonda takror aytaman, hamma mana shu soha bo'yicha erkinlik nafasi, erkinlik ovozi, erkinlikni jonajon xalqimiz tan olayaptiki, Xudoga ming qalla shukr shukrlarga yetganimizga deb. Hamma sohalar bo'yicha vakillar o'tiribdi, ijodkorlarimiz o'tiribdi, san'at arboblarimiz o'tiribdi, katta artistlarimiz, quruvchilarimiz, mudofaa vazirligidan, milliy gvardiyadan, ichki ishlardan, prokuraturadan, soliqchilarimiz pandemiya paytida men alohida yana bir marta ichki ishlar xodimlariga, milliy gvardiya xodimlariga, favqulodda vazirlik vakillariga ham xalqimiz nomidan, o'zim nomidan ularga ham rahmat aytsam, bular ham fidoi mehnat qilib tibbiyot xodimlari bilan teppa-teng kurashsak, bu ham adolatli haqiqat. Dunyoda inson qachon o'zini baxtli deb biladi? Bilasizlarmi? Buyuklik qayerda? Buyuklik
mana şu elge halal, pak, mehnat kılıp neticesini mana şunday mukafatlar olganda adam arkaya karaydı. Man kanday yaşagan ekanman deb. Bu yıl şu pandemiya münasabati bilan o'zi her bayramdan keyin topshirardik. Lekin iloji bo'lmadi. Mana Xudoga ming qalla shukr yangi yil bayramini ostida ko'p mana shu orden medallarni egalariga topshirganimizni tagida bitta narsa. Albatta har bir inson baxtli qachon uyiga borib shu ordenni taqib nevarasi, farzandlari, oilasi, qarindoshlari, o'rtoqlari yonida o'tirib, albatta bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor. Lekin shu kunga yetish, mana shunday og'ir sharoitda bunday mukofotlarga munosib bo'lish hammaga ham nasib qilmaydi. Nasib etgani uchun mana shu sizlarga Xudo taolo bergan shunday baxt uchun men sizlarni mana shu baxt bilan tabriklayapman. Bugun mana shu uylaringga kelganlaringda mana shu nevaralaringga, farzandlaringga, oila a'zolaringga, ota-onalaringga, hamma yaqinlaringga meni nomimdan ta'zim qilib rahmat deb mana shunday buyuklik ilohim sizlardan nevaralaringga, evaralaringga yutishni nasib etsin Xudo taolo. Hozirgi jonajon vatanimizda ertangi kuniga bepar bo'lmagan insonlar sifatida har birlaring kichkina joydami, katta gurungdami, maslahatdami shu hozirgi zamonga shukronalik nuqtai nazaridan hammaga yetkazishlaring kerak. Nimaga desangiz, bilasizlarmi, dunyo juda tahlikali. Har kunimiz sinovda. Dunyoni hamma jarayonlarda ko'ryapsizlar. Manman degan davlatlar bir-birov bilan mana demokratiya degan davlatlarda ham demokratiyani o'zi nimaligini hozir hammamiz yana bir marta tahlil qilib bunga o'rganyapmiz. Lekin men o'ylayman, mani o'zimda shaxsiy fikrim demokratiya deganda odamlarni rozi qilish. Demokratiya deganda shu oddiy odamlarga yetib borish. Demokratiya deganda odamlar o'zini emin erkin yashashi nuqtai nazaridan shuni to'liq his qilib ertangi kunga ishonch paydo bo'lgan joyda o'zi demokratiya. Mana biz katta ishlarimizni boshlayapmiz. Har bir iqtisodiyotda ham, siyosatda ham, madaniyatda ham mahallaga tushish bo'yicha katta yurish qilyapmiz. Xorazmga oxirgi paytda bordik, Qashqadaryoga bordik. Albatta kamchilik yo'q desa gunohtor bo'ladi. Juda katta kamchiliklar bor. Biz mana shu 4 yilda ayniqsa sanoatimizni rivojlantirish bo'yicha, yerosti boyliklarimizni xalqimiz manfaat ko'rish bo'yicha juda katta ilmiy natijalarga asoslangan ishlar qilyapmiz. Renessansni poydevori nima o'zi? Renessansni poydevori maktabgacha ta'limdan boshlab xalq ta'limi va oliy ta'lim eng katta masala ilm. Shu bilan birgalikda odamlarni sog'lig'ini saqlash, sog'lig'iga e'tibor bersak, yoshlarimizni ertangi kuniga ishonchini uyg'ota olsak, bir paytlari ish boshlaganimizda oliy ta'limga 9% bo'lgan bo'lsa, bugun 25% ga yetishyapmiz. Tasavvur qilinglar, 125 ta oliygoh qildik. Shundan 47 tasi 3 yilda qildik. Shundan 57% dunyoda mashhur oliygohlarni qilib, nima uchun qilyapmiz? Nima uchun maktabgacha ta'lim ham 9-12% bo'lgan bo'lsa, bu yil 60% ga yetdik. Shu ko'p farzandli qizimiz, kelinimiz qishloqdan shaharda maktabgacha ta'limga olib boramasa qanday o'ziga qaraydi? Qanday sog'lig'iga e'tibor beradi? Ikkinchidan, agar biz butun shu harakatlarimizni maktabgacha ta'limda yetkazib olsak farzandimizga, unga madaniyat, unga bilim birinchi tetapoyadagi oyoqqa turgan paytda shularni yetkazsak, bilasizlarmi qanday o'zgarish bo'ladi? 100% maktabgacha ta'limga qamrab olmoqchi biz. Aytish oson. Lekin bunga juda katta mablag' kerak, bunga mustahkam iqtisodiyot kerak, zamonaviy ertangi kunga beparq bo'lmagan tarbiyachilar kerak. Xalq ta'limiga birinchi kunlari oqsoqollar chiqib, "Men o'qigan maktabni muhitini yaratib bering, janob prezident" deb talab qilganda, albatta 87% xalqimiz 10-11 klass tiklab bering deganda, "Men majbur bo'ldim tiklashga." To'g'ri bo'ldimi, noto'g'ri bo'ldimi? Faqat to'g'ri bo'ldi. Tasavvur qilinglar, biz o'qigan paytidagi maktablar, domlalar qani? Ana shu domlalarni munosabatini, ularni madaniyatini, ularni yurishini, ularni bergan bizga bilimi albatta hech qachon esimizdan chiqmaydi. Bugun biz shu kunga yetib kelganimiz asoschi ular.
hammasi har birimiz o'zimizda albatta sinf rahbarimizni eslaymiz. Mana o'zlaring xabarlaring bor, o'tgan yildan boshlab biz sinf rahbarlarga alohida e'tibor qilishni boshladik. O'zi maktabda otani o'rnini kim bosadi? Sinf rahbar bosadi. Hammaga bir xil qarab, farzandim, mani qizim, mani o'g'lim, mani vatanimni ertangi kuniga foydavor yaratyapman deb sinf rahbari harakat qilsa, bilasizlarmi, natija qanday bo'ladi? Shuning uchun mana maktabda qanday o'zgarishlar bo'ldi, oliy ta'limda qanday o'zgarishlar bo'ldi, ilmda qanday o'zgarishlar bo'ldi, akademiklarda, oyliklarida qanday o'zgarishlar bo'ldi. 2-3 million olgan hozir domlalarimiz oliy ta'limda yo akademiyada ishlaganlar 10-15 milliondan olayapti. Ular shunga munosib. Agar biz ularni mana shu harakatlarini inobatga olib, munosib sharoitlar yaratsak, men ishonaman. Mana shu hamma aytgan narsalarim, maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, oliy ta'lim, ilmiy tadqiqot institutlari, yoshlarimiz, hozirgi berayotgan e'tibor, nuroniylarimiz, ayollarimiz, butun jamiyatimizda ana shu o'zgarishlarni ko'rib albatta Renesansda poydevori kechagi maruzani eshitgan bo'lsalaring qancha yoshlarimizga imkoniyat beryapmiz. Bu bekorga emas. Bugun bergan bir summamiz ertaga albatta 3-4 yildan keyin, 10 yildan keyin 100 dollar bo'lib qaytadi. Farzandlarimizga chetga bormasdan sherga o'qish sharoitini yaratishimiz kerak. Biz mana shunga mas'ul va javobgarmiz. Mana bu yerda ijro organi rahbarlari o'tiribdi, hokimlar o'tiribdi, joylardagi davlat idoralari rahbarlari o'zgaryaptimi degan savolga albatta hozir ijobiy javob bera olmaymiz, lekin birinchi qadamlar bo'layapti. Bu yil har bir rayonda, shaharda, viloyat hokimlari xalqimizga hisobot berdi. Shu hisobot bergan hokimlarimiz ishondiki, faqat va faqat kim baho beradi? Xalq baho beradi. Qachon agar shu xalqqa munosib xizmat qilsa, oxirgi 4 yilda har bir harakat qilgan rayonni, shaharni hokimini mahalla byudjetida pul bor. Nima degani bu mahalla byudjet? Bu tibbiyotni ertangi kuni, bu mana shu odamlarni ichimlik suvi, yo'llarimiz, maktablarimiz, maktabgacha ta'limimiz oldin qo'limiz kaltaydi. Nimaga? Iqtisodiyot ishlamasdi. Nimaga? Provard maqsad yo'q edi. Ishlagan ham bir edi, ishlamagan ham baribir edi. Lekin hozir undaqa bo'lmayapti. To'g'ri, takror aytaman, hali qilayotgan ishlarimiz juda ko'p. Tahlikali dunyoda bir yilda, ikki yilda bu ishlarni qilib bo'lmaydi. Odamlar ongli ravishda o'zgartirish bo'yicha tizimimiz o'zgarish kerak, qonunlar o'zgarish kerak. Albatta, kechagi parlament bilan, kechagi deputatlar bilan bugungi deputatlarda farqi bormi desak, men baralla aytmoqchiman, farqi bor. Joylardagi kengashlarimiz boshqa bo'ldi. Juda katta kengashlarga imkoniyat beryapmiz. Nima uchun? Kengash nima degani? Kengash degani xalq ovozi. Kengash degani xalqni dardi. Kengash degani o'sha ovozni o'sha rahbarlarga yetkazakkan xalqni bir katta dargohi. Tanish bilishchilik, og'ayinchilik, korrupsiya masalalari bizga juda katta to'siq bo'layotgani bu ham haqiqat. Agar o'sha masalalarni ham joy-joyiga qo'yish bo'yicha ongli ravishda odamlarimizga, hamma toifadagi odamlarimizga bir xil turmush, hayot tarzini ta'minlashimiz shart. Qachon ta'minlanadi? Ana shu qonunlarimiz adolatli bo'lsa. Mana Qoraqalpog'istondan boshlab hamma viloyatlarimizda, uzoq qishloqlarda maktablar qurilyapti, bolnitsalar qurilyapti, yo'llar qurilyapti. Biz yana belimizni mahkam bog'lab, marrani yuqoriroq olayapmiz, og'ir bo'lsa ham. Lekin bu marrani yuqori olishimiz shunga talab paydo bo'layapti. Mana oqsoqollarimiz ham o'tiribdi. Yoki Andijonda, yoki Samarqandda, yoki Namanganda, yoki Farg'onada, yoki Qoraqalpog'istonda oxirgi 3 yilda qurilgan uylarni o'zi namuna emasmi? Yoki bitta Toshkonda olaylik, Sirg'ali rayonga kim oldin borardi? Agar taksis obaramansa, taksis obarmasdi. 490 ta uy qurdik. Shu bilan birga mana metro ham obardik. Qissa bo'lar ekan-ku. Shu bilan birga 54 kilometrlik yer osti metromizni Xudo xolasa nasib etsa kelgusi yil tugatib, traktor zavodigacha ham olib kelish, Medgorodok degan joylardan shaharga kelish, Qoraqamishdan tezroq markazga kelish, Toshkent viloyatida 150 ming kishilik katta shaharchalar qurmoqchi biz. Mana shu shaharlarga ham odamlarga mana transport nuqtai nazardan hammasini joy-joyiga sarhisob qilib yetkazmoqchimiz. Tinchlikda, osoyishtalikda bir-birimizga hurmatimiz, mehrimiz oshib harakat qilsak, natija boshqacha bo'ladi. Albatta, mana shu mukofot olganlar
bu bizde bu yilgi kahramanlarımız, mukafat agenler, bepark bo'lmagan adamlar, mukafat agen, hamma aziz bugün katnashgan adamlar, hayatta her kuni o'zini harakati bilan, şu o'qigan paytidan, sinfdoshlardan başkaça, işlegen paytda dostlardan başkaça, katta işte işlegende ulargan başkaça harakat qilgani uchun bugün sherda o'tiribsizlar, hammalaring. Bilinglar, hamma bir xil bo'lmaydi. Mana shu uchun yana bir marta sizlar bilan ko'rishib, men o'zimga kuch qudrat olaman. Sizlarni ko'zlaringdagi jo'shqinlikni, ishonchni ko'rib, men o'zimga katta-katta marra olaman. Mana Qoraqalpog'iston vakillari o'tiribdi. Biz bir paytlari madaniyatni Mo'ynoqdan boshlaymiz deganda, birov bizga ishonmaganda, samolyot tushyapti hozir. Boeing tushyapti. Aerobus tushyapti, Mo'ynoqqa qanday-qanday korxonalar ochildi, qanday-qanday ijtimoiy sohalarga e'tibor berildi. Mana kechagi Amudaryomizdagi ko'prik, u ham albatta mablag'imiz ko'p emas, lekin odamlarning dardi bor. Shunga sharoit yaratish kerak. Xorazm vohasiga, Qoraqalpog'iston eliga ikkita hudud bo'yicha juda katta qarorlar qabul qildik. 5-10 yilga soliqlardan, boshqa-boshqa masalalardan hammasidan ozod qildik. Sharoitga qarab qonun qabul qilsak, sharoitga qarab qaror qabul qilsak, shu deputatlarga quloq sasak, natijamiz boshqacha bo'ladi. Shuning uchun sizlarni ko'rganimdan xursandman. Bilasizlarmi, men kunda emas, soatlarni sanayman. Shu yilda eson-omon kuzatib olish uchun. Shuning uchun hammamizga shu eson-omon kuzatib olib, oilamizda tinchlik bo'lsin, nevaralarimizni baxtini, kamolini ko'rish hammamizga nasib qilsin. Ilohim, kelgusi yil hammamizga baxt, saodat olib kelsin. Dunyoda inson o'zini qachon baxtli deb biladi? Asli buyuklik nimada? Elga halol pok mehnat qilib, natijasi mana shunday mukofot bo'lganida. Bu yerda o'tirganlar bugungi kunning qahramonlari, mardona xalqimizning buyuk vakillari deya ta'kidladi prezident. Yurtdoshlarimizning fidokorona xizmatlarini munosib e'tirof etish maqsadida bu yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan geolog faxriy unvoni, oliy darajadagi do'stlik, 1- va 2- darajali salomatlik hamda faxriy murabbiy ordenlari, sog'lom turmush medali kabi yangi davlat mukofotlari ta'sis etildi. Ma'lumki, o'qituvchi va murabbiylar bayrami arafasida jadidchilik harakati namoyandalari Abdulla Avloniy, Mahmud Xo'ja Behbudiy va Munavvar qori Abdurashid Xonov buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan edi. Marosim avvalida ana shu mukofotlar vatanparvar bobolarimizning avlodlariga topshirildi. Chindan ham bunday ehtirom ulug' ajdodlarimizning o'lmas merosi bugungi kunda ham qadrli ekani, xalqimizga beqiyos ma'naviy kuch bag'ishlab, milliy uyg'onish va taraqqiyot sari intilishlarimizni namoyon etadi. Marosimda shuningdek tibbiyot, iqtisodiyot, fan, ta'lim, adabiyot va boshqa sohalar namoyandalariga mukofotlar topshirildi. Marosimda davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'lgan yurtdoshlarimiz so'zga chiqib, qalbidan o'tayotgan samimiy kechinmalarini izhor qilishdi. Ular cheksiz hayajon va minnatdorlik bilan o'zlariga bildirilgan ishonchni to'la anglagan holda kelgusida ham mamlakatimiz taraqqiyotiga bundan-da munosib hissa qo'shishga tayyor ekanliklarini ta'kidlashdi. Yangi O'zbekistonimizning milliy yuksalish davrida siz tomoningizdan joriy etilgan odamlarni rozi qilish degan shior hayotimiz mezoniga aylandi. Bu demokratik jarayonlarning rivojlanishi, odamlar ongi shuuriga o'rnashishi, da'vatlaringiz, xalq bilan muloqotingiz, odamlarni tinglashingiz sabab bo'ldi. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligini nishonlash to'g'risida qabul qilgan qaroringiz
Samarqand Davlat Universiteti bundan 600 yıl ilgari kurulup faaliyetini başlayan Mirzo Ulug'bek Oliy Madrasasının varisi deb hisoblashga qaratilgan say harakatlar barcha ziyolar qatori mening ko'nglimda ham faxr iftixor hissini jo'sh urdirdi. İlim ahli muallimlar ulug'lanmoqda, ilmiy maktablar tiklandi. Keyingi 4 yil davomida ilmga qaytish boshlandi. İlim ahlida ishonch va xotirjamlik paydo bo'ldi. İzlanishlar va yangilanishlar davri boshlandi. Menga berilgan bu yuksak davlat mukofoti mamlakatimizdagi ilm fan ta'lim ahliga, qolaversa butun Samarqandga, xususan Samarqand Davlat Universitetiga berilgan ishonch bo'lib, bizni juda katta mas'uliyat yuklaydi va bizni shu yo'lda bundan-da ko'proq kuch-quvvatimizni, aql-idrokimizni safarbar qilishga undaydi. Hazrati Alisher Navoiy buyuk hamsasida Navo ulusining navobaxshi bo'l degan shiorni o'rtaga tashlaydilar. Navosi el ulusining navobaxshi bo'lish bugun davlat siyosatining o'zak masalasiga aylangan. Buni xalqimiz ham butun dunyo ahli ko'rib, his etib turibdi. Hurmatli prezident, shu yil xalqimiz uchun tashvishli yil keldi. Xudonun sinovi olatliklarni ham chetlab o'tmadi. Qattiq sinov bo'lgan davrda tabiiy ofatdan keyin yuragimizdan katta bir g'ulg'ula tashvish o'tdi. Shu kuning o'zidayoq olatga yetib bordingiz. Talofat maydonini birma-bir aylanib ko'zingiz bilan ko'rdingiz. Xalqni yig'dingiz. Xalqning dardi holini eshitdingiz. Ularga tegishli maslahatlarni, amaliy yordamlarni berdingiz. Siz borgandan keyin xalqimiz yana ham yuragi tog'dek ko'tarildi. Shiddat bilan ish boshlandi. Mana shu ish qisqa muddatda yangi O'zbekistonda yangi olatni paydo qildi. Men davlatimizning eng chekka tumandagi bir chekka qishloqda yashayman. Shu davlat siyosati xalqning yuragidan joy olgani xalqimizda katta bir ishonch paydo bo'lganini yana bir marta sezdik. Yana bizning eng bir og'riqli joyimiz asrlar davomida xalq orzu qilib kelayotgan ichimlik suv masalasi edi. Siz bergan topshiriq asosida 30 yillik bayramga butun olatliklar toza ichimlik suv bilan ta'minlanadilar. Men bir nuroniy inson sifatida yoshlarni vatanga sodiq ruhda tarbiyalashga umrim yetgancha kecha kunduz xizmat qilib beraman. Xalqimizning ma'naviyati yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashida madaniyat bilan san'atni o'rni katta. Respublikamizning viloyatlarida yangi qo'g'irchoq teatrlari, muzikali drama teatrlarini tashkil etish haqida gapirgan gapingiz nafaqat biz san'atkorlarni, balki butun teatr san'atini sevadigan millionlar muxlislarni xushnud etdi. Men endi 80ga kirdim. Sportchilar aytgandek plankani 90ga ko'tarib qo'ydim. Ungacha mehnat qilamiz, bo'shashmaymiz. Bu men dildagi gapim. Biz xalq uchun ko'p ishlar qilamiz, vatan uchun. Bunga mardlik kerak. Qoraqalpog'istonning eng yaxshi ko'radigan odami sizsiz, to'g'risini aytsam. Negaki Qoraqalpog'istonga juda katta yordam beryotibsiz. Moynoq degan deyarli tamom bo'lgan joy edi. Mana shu moynoq qaytadan tiklanib, samolyot tushib boshladi, katta-katta samolyot tushib boshladi. Orolning bo'shagan yuzasida saksovul ekish. Mana shu butun O'zbekiston qatnashdi desam xato bo'lmaydi mana shu ishda. Hozir shuning dastlabki natijalari bo'layotibdi. Hozir Qoraqalpog'iston juda katta qurilish maydoniga aylangan to'g'risini aytsam, bir vaqtlari Ajiniyoz, Berdax, Ibrohim og'a, to'lab bergan og'alar niyat qilgan, umid qilgan mana zamon bo'layotibdi. Eng muhimi Toshkentni nochisga shep qilib berganingiz. Nimada Toshkentda bo'lsa, nochisdan bo'lish kerak deganingiz bu endi bizni juda quvontiradi. Men sizga butun Qoraqalpog'istonliklar nomidan juda katta minnatdorchilik bildiraman. 2021 yilni elimize, yurtimize, her birimize katta baxt deb keladigan yil olsun. O'tayotgan yil butun xalqimiz uchun, ayniqsa
tibbiyot xodimlari uchun og'ir sinovli yil bo'ldi. Shu pandemiyaning boshlanishini birinchi kunlarizda bizni oldimizga bitta vazifa qo'ydingiz. Hech qanday harakatni, xarajatni ayamasdan iloji boricha kam talofat bilan chiqish vazifasini qo'ydingiz. Bu albatta og'ir vazifa edi. Chunki yaxshi bilamiz, ko'plab juda rivojlangan davlatlarni sog'liqni saqlash tizimi ancha tahlikaga tushib qoldi. Lekin qisqa vaqt ichida beqiyos tayyorgarlik ishlari amalga oshirildi. Mamlakatimizda 150 dan ortiq shifoxonada 30 mingdan ortiq bemor o'rinlari yaratildi va aynan shu kasallik bilan kasallanganlarni davolash uchun zarur bo'lgan juda katta miqdordagi tibbiy jihozlar, apparaturalar, dori-darmonlar keltirildi. Aytib o'tish istardimki, mana shu Zangiota tumanida barpo qilingan 4000 o'rinli shifoxona bu ko'pchilik chet ellik mutaxassislarni ta'birlan aytganda unikal obyekt. Chunki bu obyektda aynan shu kasallikni davolash uchun zarur bo'lgan ikkita masala oliy darajada bajarilgan. Birinchisi, bemorlarni davolash uchun barcha sharoit yaratilgan. Ikkinchidan, shu yerda ishlayotgan tibbiyot xodimlarini himoya qilish uchun hamma sharoit ham yaratilgan. Tibbiyot xodimlarini ana shu fidokorona mehnatini juda yuqori darajada moddiy rag'batlantirish mexanizmini yaratdingiz. Pandemiyaning eng avjiga chiqqan vaqti 23-iyulda farmoningiz bilan 200 dan ortiq tibbiyot xodimlarini yuqori davlat mukofotlari bilan mukofotladingiz. Albatta, bular bizni tibbiyot xodimlarini o'zini kasbiga bo'lgan hurmatini yana oshirdi. Ularni shu bemorlarni davolash uchun butun kuchini, qalbini ayamasdan ishlashga undadi. Siz yana katta vazifalar qo'ydingiz tibbiyot xodimlarini oldiga. Bu birinchi navbatda xalqimizni salomatligini saqlash, kasallikni iloji boricha oldini olish, profilaktika qilish. Uning uchun xalqimizda har bir oilada, har bir fuqaroda sog'liq turmush tarzini singdirish kabi vazifalarni biz albatta butun imkoniyatimizni ishga solib, bularni bajaramiz, ko'rsatayotgan ishonchingizni oqlaymiz. Men naqqosh ustaman. 5-chi avlod ustasi. Bu hunarni otamizdan o'rganganmiz. Ilgari biz naqqoshlik hunarini ko'rsata olmasdik. Biz barcha hunarmatlarga barcha sharoitlarni yaratib berdingiz. Bu orden barcha Farg'ona xalqiga va barcha hunarmatlarga berilgan mukofotdir. Shu yoshlikdan qilgan hunarimizni mingdan ortiq shogirdlarni chiqardi. Hozirgi kunda 100 dan ortiqroq shogirdlarimiz bilan birga faoliyat olib, barcha respublikamizda viloyatlarda naqshli ayvonlarimiz, naqshli ustunlarimiz yurtimiz ko'rkiga ko'r qo'shtiribdi. Kuni kecha yoshlar bilan uchrashganingizda 1+1 dasturiga asosida bir tadbirkor ishsiz yoshlarni birga yoniga olsa qancha tadbirkorlar bo'ladi. Madadkordir degan so'zlarni aytdingiz. Yurtimiz uchun juda sinovli yil bo'ldi. Siz bu sinovlarda xalqimizni birlashib ishlashga, birlashib yengishga o'rgatdingiz. Mening kamtarona mehnatimni yuksak baholab, yuksak unvonni berdingiz. O'zim uchun buni juda ham bir katta ishonch deb hisoblayman. Sizni hokimlarga qo'yayotgan talablaringizni qaysi darajada bajarayapman deb o'zim juda ham ko'p savol beraman. Hozir ishlab natija qilaman degan odam uchun, rahbar uchun sharoit ham, imkoniyat ham yetarli. Butun mas'uliyatni o'zimni zimmamga olgan holda Farg'ona viloyat hokimi sifatida sizning va xalqimizning ishonchini oqlashni o'zimning eng asosiy va muqaddas vazifam deb hisoblayman. 2 yil oldin Farg'onaga borganingizda anorchilik agrofirmamizga tashrif buyurib, tepa xudodan, past bandadan, yerga mehr berib ishlasa, aql bilan ekib, parvarishlasa, albatta natijasini ko'radi degan edingiz. Anorchilik bo'yicha mutaxassislarni tayyorlashga bergan e'tiboringiz tufayli mana 3 yildirki 100 dan ortiq talabalarimiz Farg'ona davlat universitetida tahsil olmoqdalar. Biz O'zbekiston anori brendini yaratish bo'yicha bel bog'laganmiz. Sizning farmoningiz bilan mening kamtarona mehnatimga yuksak baho berib taqdirlaganingizni birinchi yaqinlarimdan, do'stlarimdan telefonda eshitganimda mani vujudimdagi bu his tuyg'ularini
hozir ham aytib bera olmayman. Shunda yuragimdan bitta so'z aytgan. Yuragim urib tursa, 72 tomirimdan qonim aylanib tursa, tani jonim sog' bo'lsa, yurtimning ravnaqi uchun, farzandlarimiz uchun yanada astoydil ishlashga so'z beraman deganman. Hayotning o'zgarishida, dunyo qarashining o'zgarishida hech qachon unutmasligimiz kerak, adabiyotning, san'atning, madaniyatning o'rni nihoyatda katta. Kecha yoshlar anjumanida 2 dekabrda imzo chekilgan 3 qarorga urg'u berib aytdingiz, Abdulla Oripov ijodi o'zbek she'riyatini jahon she'riy tafakkurini cho'qqisiga olib chiqdi. Yashirmasligimiz kerakmi? Faxrlanib aytishimiz kerak. Botir Zokirov milliy qo'shiqchilik, milliy musiqamizga mutlaqo yangilik olib kirdi, yangi nafas olib keldi. Hozirgi til bilan aytganda innovatsiya qildi. O'tkir Hoshimovning asarlarining ahamiyati, Abdulla akaning birinchi muhabbatim, Erkin akaning o'zbegim, Botir akaning tangosi yo marabibusi qo'shiqlarining ahamiyatidan kam emas. Tasavvur qilinglar, 60-70 yillarda nur borki soya bor dedi. Bu jo'n gap emas. Bahor qaytmaydi dedi. Hech kim aytmagan edi o'sha vaqtgacha. Qalbinga quloq sol dedi. Bu minglab, millionlab yoshlarni dilidagi gap edi. Talash bo'lib o'qildi. Hozirgacha o'qilyapti shu asarlar. Hamma chiqishingizda ishonch so'ziga urg'u berasiz. Jamiyat mustahkamligini ishonch ta'minlaydi. Ishonch bo'lmasa jamiyat bo'lmaydi. Samimiyat bo'lmasa jamiyat bo'lmaydi, ochiqlik, shaffoflik bo'lmaydi. 2020 yil og'ir keldi. Nihoyatda og'ir keldi. Lekin ana shu og'ir kelgan yillarda ham juda ko'p ish qilish mumkinligi O'zbekiston tajribasida ko'rindi. Men kun ora G'alaba bog'ini aylanaman, sayr qilaman. Haftada kamida 2 marta Adiblar xiyoboniga boraman. Bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. O'zbekiston mustaqilligini 30 yilligi degan nom olgan yer usti metrosini qaranglar. Sirg'ali tumanidagi obodlikni qaranglar. Tosa joyda, obod joyda odam yaxshi bo'lgisi keladi. Niyati yaxshi bo'ladi, yomon niyatlar yo'qolib ketadi. Mo'ynoqdan tortib barcha qiyofasi o'zgarayotgan qishloqlarimiz, shaharlarimiz, tumanlarimiz renessansga xizmat qiladi. Renessans yo'llariga yoqilgan chiroqlar deyish mumkin bularni. Avvalambor yuksak mukofot uchun barcha futbolchilar nomidan, o'zim nomidan chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu mukofot men uchun juda ham katta kuch, juda ham katta ishonch, juda ham katta motivatsiya. Davlat rahbari sifatida ilk bor ishni boshlagan kuningizdan boshlab futbol rivojiga juda katta e'tibor qaratdingiz. 2019 yili O'zbekistonda futbolni rivojlantirish to'g'risidagi farmoningiz o'zbek futbolida tarixiy farmon bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Shu farmondan ruhlanib, hozirgi paytda Namangan va Toshkent shahrida o'zim xususiy futbol akademiyamni ochdim. U futbol akademiyada 250 dan ortiq yosh futbolchilar shug'ullanib kelishyapti. Ishontirib aytamanki, bu yosh futbolchilar orasidan O'zbekiston bayrog'ini yuqoriga ko'taradigan, jahon maydonlarida to'p tepadigan futbolchilar yetishib chiqadi. Yana bir bor, ishonch uchun, e'tibor uchun, yuksak unvon uchun o'zimni nomimdan, oilam nomidan, barcha sportchilar nomidan minnatdorchilik bildiraman. Bu mukofot bir men uchun emas, butun respublika qarakuzchilariga, chorvadorlariga, qolaversa Qashqadaryoligiga berilgan mukofotdir. Qarakuz zoti ming yillar oldin ota-bobolarimiz yaratgan zot. Shu zotni siz ham zotda, ham genofondda saqlab qoldingiz. Shuni savdan qarakulchilik rivojlanyapti, shon-shuhrati qayta tiklanyapti. Eng asosiy o'zbek qarakulini dunyoda mashhurligi yana qayta tiklandi. O'zbekni shon-shuhrati bo'lgan qarabayir zoti bor. Endi bu zotni qancha gapirsa arziydi. Nima deganda o'zini chopqirligi bilan, noyob xislatlari bilan, yana to'daga urib kirishlari bilan juda mashhur edi. Sizga rahmat, shu zotni qaytarib berdingiz. Mana otchilik zavodi ochdingiz aka oqqa. Rivojlanyapti. Nasib bo'lsa xudo xolasi buni hali hosili yaxshi bo'ladi. Qashqadaryoga tashrif chog'ida katta loyihalarni amalga oshirish uchun topshiriq berdingiz. Shu jumladan katta mablag' ajratdi. Shu loyihalar bittasiga g'uzorliklarni bir necha yillar orzusiydi ichimlik suvi. Buni bajarib berdingiz. Shu g'uzor Qashqadaryolar nomidan, g'uzorliklar nomidan
sizga chuqur minnatdor qilamiz. Ham xalqimga, ham vatanimga ta'zim qilaman. Chunki 46 yil shu chorvada qarakulchilikda ishladim. 33 yil bir xo'jarni boshqardim. Lekin muncha e'tibor, muncha hurmat, izzatni to'g'risi ko'rganim yo'q edim. Shu yoshga kelib. Buning uchun katta rahmat. Buniku men, farzandlarim, butun avlodim doim qalbida, yuragida saqlab yurishadi. Yaratgandan bir narsa so'rayman. Davlatimizga ko'z tegmasin. O'z panovida asrasin. O'tib ketgan avlod ajdodlarimizni ruh qo'llab-quvvatlab yursin. Bugun mening umrimda quvonchli kunlarning biri sababi Azuki minnetlerinde hürmetli prezidentimiz Johar Bahalap mağan dostluk ordenimen meni silağanı men uşun ülken baht. Albette bu silaq tek qana men uşun emes, al pütkül Qarqalpaqstan madeniyatı, Qarqalpaqstan qalqı uşun siz tarepten belgen bir itibar. Har daim prezidentimiz Qarqalpaqstan'a kelgen kezde özgeşe rejelermen, özgeşe itibar meni geledi. Meselen bir qana madeniyat tarawın alıp qaraytın bolsaq, жақында ғана келіп кеткен сапарыңызда дүниеде аналогы жоқ бақсышылар өнері әмде опера мектебін ашылу біздің жастар үшін, біздің Қарақалпақ мәдениеті үшін үлкен жетістік болды. Әсіресе опера мектептің ашылуына мен жүдә-жүдә қуандым, себебі Өзбекстан, Қарақалпақстан халық артисті Бердағатындағы мемлекеттік сыйлығының лауреаты үлкен ұстаз менің әкем, менің атам Базарбай Надыров Қарақалпақстанда академиялық вокалдың тикарын салған бірінші ұстаз, опера мектебінің тикарын салған бірінші ұстаз еді. Оның шәкірттері қазір уақытта қызмет көрсеткен артист, халық артистлері бірсі үлкен ұстазлар болып, қазіргі уақытта Қарақалпақстанда опера мектебін раважландырып келмекте. Жанер Майатте, сол жерде сіздің айтқан сөздеріңіз бар еді. Қарғалпақ елі бұл бақсышылық елі. Қарғалпақ бұл дастанлар елі. Соның ішінде ендігі бақсышылық өнері халықара фестивалін Қарғалпақстанда өткерсек, мақсетке муапық болады деген едіңіз. Хақиқатында да Қарғалпақстанда бақсышылық, жыраушылық өнері жақсы жолға қойылған. Мектеплері жақсы раважланған. Біздің бақсылар, жыраулар дастанларды дүния ареналарында, дүния сахналарында жырлап келмекте. Қарақалпақ жастары үшін мен келешекте консерваторияның филиалын ашып беремін деген сөздеріңіз біздерді жүдә һәм жүдә қуантырды. Бұл әлбетте сіздердің со Қарақалпақ жастарына, Қарақалпақ халқының келешегіне деген үлкен ітібарыңыз деп білемін. Ислоқатлар нәтижесінде милли армиямыз Kudreti yükselip, mertlik ve cesaret mektebine aylandı. Harbi şakarçalarımız, poligonlarımız, infratuzurması tübden tekamülleşip, berçe kolaylıklarına ege bugün zamanevi görünüşe alıp yıldırıldı. Yaratılgen şaraitler neticesi de harbi hizmetçilerine, koşullarımızı şahiliğine, yaşlarımızın vatanparverlik ruhu da terbiyeleşke tolakallı hizmet kılıp yılmaktı. Emelge aşırılgen işlerimiz neticesi de, Harbiylarimiz xalqaro musobaqalarda yuqori marralarni egallab kelmoqda. Xususan men boshqarayotgan harbiy okrug shaxsiy tarkibidan 54 nafari 2020 yil bo'lib o'tgan xalqaro musobaqalarda ishtirok etib, ulardan 32 nafari sovrinli o'rinlarni egalladi. Men barcha harbiy xizmatchilar nomidan milliy armiyamizga bo'lgan e'tiboringiz va g'amxo'rligingiz uchun minnatdorchiligimizni bildiraman. O'zbekiston Respublikasiga, xalqiga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bugun mening hayotimda unutilmas kun. Negaki, kamtarona qilgan xizmatimga davlatimiz tomonidan yuksak baholanib, mardlik ordeni bilan taqdirlandim. Bu orden nafaqat menga, balki butun safdoshlarimga berilgan mukofotdir. Men jonajon O'zbekistonda tug'ilib voyaga yetganimdan va Milliy gvardiya qo'shinlari safida xizmat qilayotganligimdan faxrlanaman. Men va mening safdoshlarim yanada ishchil ishlashga, professional mahoratimizni doimo oshirib borishga, orqamizdan yetishib kelayotgan yosh avlodni vatanparvarlik, mardlik, jasorat ruhida tarbiyalashda bor kuchimizni safarbar etamiz. O'zbekiston Respublikasiga, xalqimga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman.
Mukofot bu avvalo el yurt e'tirofi, vatan ishonchidir. Prezidentimiz marosim so'ngida samarali faoliyati, vatanparvarligi va tashabbuskorligi bilan yurt taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shayotgan, yoshlarga ibrat bo'layotgan yurtdoshlarimizga cheksiz minnatdorlik bildirib, ezgu tilaklarini izhor etdi.